Obunachilarimiz va kuzatuvchilarimiz, xo'p, pochtalarimiz Xorazmga qarab yo'lga chiqyapti. Ko'raverasizlar, hali qora salafanga solishimizdan oldin ko'rsatib boryapmiz. Videolarni ololmayotganligi sababi, xo'p, nimalarimiz, свет larimiz yo'q, komendantda o'tiq. Shuning uchun video qilolmayotgandik. Uni quruq. Hali odras toshliklarimizni va atlaslarimiz ko'raverasizlar, mana projektchilarimizning dahshatlari. Mana ko'raverasizlar. Оптом narxlarda qilib beramiz. Mana Xorazmga qarab yo'lga chiqyapti ishlar. Aloqaga chiqaverasizlar, оптом narxlarda qilib beramiz. Xolmatov Abdulbosit kanalida, faqat bizda.